bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alamin vasalatu vassalamu ala rasulina muhammad va ala alahi va ashabih amin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh muhtaram azizlar sizu bizlarni mo'min musulmon qilgan robbimizga hamdu sanolar bo'lsin robbimiz bizlarni halol yashashligimiz haromdan uzoq bo'lishligimiz uchun bizga islom dinini iymon ne'matini ato qildi haromdan uzoq bo'lib halol yashayotgan taqvoga intilayotgan har bir mo'min musulmonga olloh ajrini mukofotini ko'paytirib bersin ba'zan bilib bilmay qilib qo'yadigan gunohlarimizni allohni o'zi kechirsin gunohlar ham har xil bo'ladi azizlar gunoh bo'ladiki banda bilmasdan ixtiyorsiz qilib qo'yadi tavba qiladi yolinib yolvoradi istig'for aytadi kechirguvchi robbimiz arhamar rohimin o'zidir lekin shunday gunohlar ham borki azizlar u gunohning kasofati o'ziga emas oilasiga ham balki jamiyatga ham ta'sir qiladi bu bunday gunohlarda eng yomoni bu zinodir bu xiyonatdir shuning uchun sizlar bilan bugun biz mana shu haqida gaplashishlikni lozim topdik avvaliga bu gaplarni gapirsak bo'larmikin deb o'ylanib ko'rdik lekin gapirmaslikdan chora yo'q ekan azizlar chunki yigirma birinchi asr texnika asri hamma bolalarimizni qo'lida telefon uylarimizda holali internet deysizmi eng tez internetmi wi fi hamma joyda bor <laughs> eng yomoni <laughs> internetdan yaxshilikka ham foydalanishlik mumkin ammo mana shunday behayo <laughs> sharmsizlik ham unda to'lib yotibdi <laughs> bu esa zinoga olib boruvchi eng asosiy vositalardan bittasidir ollohni o'zi saqlasin shuning uchun biz zino haqida gapirishga majbur bo'ldik zino keyingi paytda ko'payayotgani sir emas xiyonat ham ko'payib boryapti buni gapirishga majburmiz shuning uchun azizlar bugun eng dolzarb mavzuda mana shu zino mavzusini bir eshitib ko'raylikda albatta buni qilmayapmiz deb allohga shukur aytaylik va boshqalarni ham buni qilishlikdan to'xtataylik zino aslida lug'atda fujur ya'ni fojir jirkanch ish ma'nosida keladi ulamolar zinoga turli xil tariflarni berganlar tariflarning barchasini ko'rib chiqilganda zinoni umumiy tarifi quyidagicha ekanligi mulohaza qilinadi ya'ni oralarda nikohi bo'lmagan nikoh bor deb gumon qilmagan holda erkak va ayolni bir birlariga munosabatda bo'lishlari mana bu azizlar zino nikohsiz turmush nikohsiz oila olloh saqlasin mana bu zino hisoblanadi zino bu harom azizlar zino barcha samoviy dinlarda harom qilingan hamma samoviy dinlarni hammasida islomdan avval qancha din kelgan bo'lsa hammasida zino haromdir hammasida zino uchun aniq jazolar belgilangan islomda ham shuning uchun islomda zino eng katta kabirik gunohlarni qatoriga qo'shildi alloh qur'oni karimda zinodan qaytarishdey oyatlarni aksarida eng katta gunohlar qatoriga zinoni qo'ydi masalan aytadiki aazubillah والذين <laughs> لا يدعون مع الله الله ولا ولا النفس التي حرم بالحق يزنون ومن يفعل ذلك يلقى olloh aytyapti mo'min bandalarni sifatini musulmon bandalarni sifatini aytib ular olloh bilan birga biror ilohga iltijo qilmaslar ya'ni mo'min bandalar ollohga biror bir narsani sherik qilmaslar va ular olloh o'ldirishni harom qilgan jonni nohaqdan o'ldirmaslar va zino qilmaslar kim ana o'shani qilsa uqubotga duchor bo'ladi qarang azizlar e'tibor beringa eng katta gunohlar qatoriga zino qo'shilyapti bulardan eng kattasi ollohga ki biror kishini sherik qilish shirk keltirish bu kechirilmas gunoh ikkinchisi odam o'ldirish va uchinchisi zino uchalasini ham orasida birin bilan buyuryapti ya'ni o'zbek tili grammatikamizda aytadigan bo'lsak azizlar mana shu qaytarilingan gunohlar orasiga vergul qo'yib gap tugallanmasdan oxiri tugallanib aytilyapti ya'ni ular ollohga biror bir narsani sherik qilmaslar vergul ya'ni gap tugamadi va ular olloh o'ldirishni harom qilgan no jonni nohaqdan o'ldirmaslar va zino qilmaslar mana shular birga qo'yildi odam o'ldirish qatoriga qo'yib qo'yildi zinoda azizlar shunday ekan zino shar'an harom narsa bundan albatta qochish kerak oyatni davomida alloh taolo aytadiki ya'ni alloh va jalla aytyaptiki kim ana shuni qilsa uqubotga duchor bo'ladi qiyomat kuni uning azobi bir necha barobar kuchaytiriladi va u azobda xor bo'lib abadiy qoladi إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ما جرم ما جرم كم طبق قصه إيمان كيلتر صالح عمل قصه بس الله أنا وش لاني يوم أملك يحصل الله مغفرت لي ورحمني بولجند صاددر طبق قصه صالح عمل إيمان كيلتر albatta uni yomonliklari yaxshilikka almashtiriladi lekin mana shu holatda o'lib ketib qolishlikdan ollohni o'zi saqlasin azizlar zino bu juda yomon narsa zinoni dahshati shundaki payg'ambarimiz alayhislotu vasalam marhamat qilib aytganlarki kim zino qilsa uning tanasidan iymoni chiqib tepada soya bo'lib turar ekan muhtaram azizlar tanangizdan bir marta iymonda chiqishligidan ortiqroq musibat dunyoda yo'q iymon chiqib turadi deyapti iymon tanasidan chiqib tepasiga soyaga o'xshab turadi qachon zinodan chetlagandan keyin unga o'sha iymoni qaytadi bu yomon narsa o'sha paytda o'lib qolsa nima bo'ladi azizlar axir o'zingiz bu hayotda nechtasini ko'rdingiz zino ustida o'lib qolgan zino ustida boshiga balo kelgan zino ustida qanaqadir bir falokatlarga uchragan zino ustida yuragi ushlab o'lib qolgan nechtasini eshitdik alloh ularni oxirati nima bo'lishi o'ziga ayol lekin hozirgi hadisga muvofiq uning tanasidan iymoni chiqib turgan edi ha azizlar iymon bilan hayo ikkalasi birga turishi kerak hayo ketdi xiyonat kirdi iymon chiqib turibdi albatta zino qilganda hammasini kofir deb atab bo'lmaydi lekin katta gunohlar qatoriga qo'shildi iymonini vaqtincha chiqib kirishligiga sabab bo'lyapti shunday ekan azizlar biz o'zimiz allohga tavakkal qilib shukur qilib halol turmush tarziga o'tib zinodan saqlanmoqligimiz kerak zino nafaqatgina o'ziga balki jamiyatga ta'sir qiladi deb bekorga aytmadik zino qilsa azizlar payg'ambarimiz alayhilot vaalam qaysi yurtda zino ko'payar ekan qaysi yurtda zino oshkora bo'lib ketarkan u yurtga olloh balo yuboradi degan ota bobolari ham eshitmagan kasallik yuboradi deb marhamat qilganlar axir buni guvohi bo'lyapmizu buni orqasidan quloq eshitmagan ko'z ko'rmagan kasalliklar bedavo dardlar mana shu zino orqasidan kelmayaptimi qancha qancha yurtlarga balolar zino orqasidan kelmadimi qancha qancha zino rasmiy tus olgan zinoni oshkora qilgan yurtlarni suv bosmadimi balolar kelmadimi hayotda bir o'ylab ko'ring qayerlarga balolar bordi suvlar toshdi sunamilar bo'ldi hammasi o'sha joyda zino oshkora <laughs> bo'lgan olloh saqlasin demak biz bugun zinoni bemalol ko'rib indamasdan o'tib ketayotgan bo'lsak ha bu o'zi javob beradi qiyomatda deb o'tib ketayotgan bo'lsak bu juda katta xato qilyapmiz chunki uning kasofatiga siz sizni oilangiz bola chaqamiz ham qolishi mumkin ekan qanday qilib bunga befarq bo'lishimiz mumkin kechirasiz azizlar biz qaysi yurtda yashayapmiz qanday qilib mo'min musulmon yashayotgan yurtda bitta mahallada fohishaxona bo'lishi mumkin a ma'lumotlarda falon joyda fohishaxona bor ekan ushalibdi deb o'qiyapmiz axborotlarda ah, tezkor xabarlarda aytilyapti falon bir joyda shunaqa fohishaxona ushlaganligi uchun jazoga tortildi axir uni atrofida nahotki inson yo'q nahot musulmonlar yashaydigan o'lkada shunday bo'lishi mumkin axir bu menga baribir deydigan narsa emasku buning kasofati hammaga urar ekan-ku azizlar shunday ekan biz bu bilan hammamiz kurashmoqligimiz lozim toki bizning yurtimiz halol pok mana shunday oilalarni naslu nasabni ehtiyot qilib kelgan ajdodlarning avlodlarimiz